Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda O'zbekiston o'smirlar 17 jamoasi Saudiya Arabistoniga qarshi dastlabki o'rtoqlik o'yinida yutqazib qo'yishdi. O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi kecha Jidda shahrida Saudiya Arabiston o'smirlar 17 terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazdi. O'yinning birinchi bo'limida hisob ochilmadi. Ikkinchi bo'lim o'rtalarida esa mezbonlar ikkita gol urishga muvaffaq bo'lishdi. Bahs tugashiga 8 daqiqa qolganida terma jamoa sardori Lazizbek Mirzayev hisobni bittaga qisqartirdi. Ushbu hisob uchrashuvda boshqa o'zgarmadi. Jamoliddin Rahmatullayev shogirdlari 29 dekabr kuni ushbu jamoaga qarshi yana bir o'rtoqlik o'yinni o'tkazishadi. 29 dekabr kuni yana Jidda shahrida o'tkaziladi. Ushbu bahsni tomosha qilishingizni tavsiya qilgan bo'lar edik. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham yoshlarimiz va O'zbekiston milliy terma jamoasi o'smirlar 17 terma jamoasiga omad tilagan holda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salom. Omad bo'ling.